Ha, Dolop, Ronaldo ham chiqib ketdi ya jahon chempionatidan. Uni ustiga Anvarda o'g'lim mashina sog'ib qilibdi. Ha, meni o'g'lim ham shuni kirib paloq qaytib, dada, sizga velosiped bo'lsa ham sog' qilaman desa, yig'lab, betlarim shilib olardim. Dada, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ha, tinchmisan? Sizga sovg'am bor. Nima sog'ing? Mashina yurib chiqib, ne olamiz? Yo'q, to'xtang, tashqarida emas. Mana mashina. Nimasi mashina bu? Lili mahsulotlarida omad kaliti shousi bo'lyapti. Lili mahsulotni xohlaganini olsangiz, ustida shunaqa maxsus promokod bor. Shuni o'chirasizda, Telegramga kirib, Lili Uzbotga shu promokodni jo'natsangiz, omad kaliti shousi ishtirokchisiga aylanasiz. Keyin mashina, undan tashqari maishiy texnikalar yutib olishingiz mumkin, dada. Qancha ko'p promokod jo'natsangiz, imkoniyat shuncha ko'p bo'ladi. Kim aniqlaydi ekan uni? Haligi bloger bor, Alisher og'alar. Ha, bachkanami? Ha, xullas asha aniqlaydi. Qachon aniqlanadi g'olibi? Har oyda birinchisi bilan 15-sida aniqlanadi. Ha, unaqa bo'ladigan bo'lsa, mana bitta mashina, mana bitta kir mashina. Anvar. O Anvar. Ha, o'g'lim menga mashina bilan kir mashina, halida endi shunaqa narsa soqibdi. Pulni qarob desam, shunday do'kon kiribdi, 1000 so'mga Lili mahsulotini xarid qilibdi-da, shuni promokodni Telegram botga jo'natib o'tiribmiz. Sen ham xarid qil, choyinimi, chipsini, promokodni shuni botga jo'natadigan bo'lsang, sen ham shuni ishtirokchiga aylanasan, bo'pti. Davay o'chiraylik. Lili, otangga rahmat.